Andijonda masjid portladi. Bugun 31 mart kuni Andijon viloyati Izboskan tumanida joylashgan masjidda gaz portladi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Bildirilishicha, soat 12:19 da Mirzo Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Ahmad Ali Hoji jome masjidida havo gaz aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgani haqida Andijon viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushdi. Ba'zi bir ijtimoiy tarmoqdagi videolarda Andijondagi masjid portlatildi nomli videolar ham tarqatilmoqda, ammo bu asossiz sanaladi. Xabarlarga ko'ra, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi rahbariyati va mas'ullar hodisa joyiga tezda yetib borgan, vaziyat to'liq nazoratga olingan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hodisa oqibatida 6 nafar fuqaro tan jarohati olgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etilishini bildirdi. Viloyat hokimligining ma'lum qilishicha, portlash oqibatida tahoratxona binosi qulagan. Hodisa sodir bo'lgan joyda viloyat hokimi Shuhratjon Abdurahmonov boshchiligida barcha mutasaddi mas'ullar yetib borgan. Hozirda vaziyat to'liq nazoratga olingan. Eslatib o'tamiz, 12 mart kuni Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida joylashgan ko'p qavatli uylarning birida gaz-havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgan va buning oqibatida yong'in chiqqani. 27 mart kuni esa Toshkent viloyatida Toshkent tumanidagi 5 qavatli uyning 2-qavatida joylashgan xonadonda to'planib qolgan tabiiy gazning chaqnashi oqibatida portlash sodir bo'lganligi haqida xabar bergandik. Gracias.